Assalomu alaykum, YouTube kanalimizning подписчик lari, kanalimiz muxlislari. Bugun biza Dar Italianda, biza yo'lning ustida shuda 3 etajda 5 xonali kvartiramiz sotib olib qo'yilgan ekan. Shuni sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Eshigimiz, kiravish eshiklarimiz обшивка qilingan, demir eshiklar aynan qo'yilgan. Обшивка qilinib. Xonadonimizga kirganimizdan shuning o'ng tarafimizda раковина место lari. Eshikdan kirganimizda shunday mebel bilan обшивка chiroylatib qo'yibdilar. Прихожка ni. Devorlarimiz mo'sh обой lardan qo'yilgan. Bu yerimizda bir xona bo'lgan, bu xonani ochganlar. Do'stlar. Konditsioner, televizor qoladi. Bu tarafimizda санузел imiz. Санузел imiz ham aristollar qo'yilib, tayyor holatida turibdi. Кухня miz ham kafel urilgan, mebellar bilan обшивка etilib, tayyor holatida turibdi. Стиральный mashina Artel firmasini холодильник lari и bu yerda котёл imiz shu yerda joylashgan кухня mizda. Esa, do'stlar, keyingi xonalar bilan tanishtirib o'tamiz. Keyingi xonasina kelsak, гостиница bu. Гостиница ham mo'sh обой dan qo'yilgan. Bellari erkak tuzatilib turibdi, chiroyli bo'lib. Bir уборка etib tashlasak bo'lgan uyni. Hech kim yashamagandan keyin shunday holatda turibdi. Balkonimizni ochib berganlar, bu tarafni kengaytirib. Zalimiz edi bu. Bu tarafimizda yana bir xonamiz, спальня miz bu. Спальня miz ham жидче обой dan urilgan devorlari. Bu tarafında balkonlari bor yana. Чугунный registrlar qo'yilgan. Eshiklarimiz MDF'dan qo'yilgan. MDF eshiklar hammasi. Bu yerda ikkinchi спальня si. Registrlar ham avvalgi registrlardan qo'yilgan, do'stlar. Akvaplast kanallar qo'yilib, tayyor bo'lib turibdi. Bu yerda ikkinchi zalimiz, bu yerda endi o'zlari спальня qilib qo'yibdilar. Ullatib. Endi двухспалка lar, shkaflar qoladi bu o'zlar. MDF eshiklari, aytganimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Shunning ko'rinishda kvartiramiz, do'stlar. Bu yerda кладовка si bor. Кладовка si shu. Xohlasangiz berasiz, санузел da o'tirib turib, bir yonda санузел, bu yerda tualet etsangiz ham bo'ladi. Ya bu yerni кладовка qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Garderob niyatib. Do'stlar, sizlarga ko'rsatsak joy emas. Shu yerda yana bir aytib o'tamiz ориентир ni. Ориентир Darital to'g'risidagi дом da 3 etajda 5 xonali kvartiramiz. Pulini kelsak, pulini 580 million deb turibdilar. Kelsalardan yeri bor. Ekranlardan nomerlarimizni qo'yamiz. Shu nomerlarga murojaat etsangiz, kelib ko'rsatib, kelishtirib beramiz, do'stlar. Esa hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni yoddan chiqarmanglar, do'stlar. Agarda kimda kim uy joyini sotmoqchi yoki olmoqchi bo'lsa, do'stlar, ekranlardan nomerlarni qoldiramiz. Shu nomerlarga murojaat etsangizlar, olishlaringizdan ham, sotishlaringizdan ham yordam etamiz, do'stlar. Esa kimki niyat etgan bo'lsa, shu toza yilda hovli joylarni olib, yaxshi hovli joylarni olib, kvartiralarni olib, niyatini yetib o'tirishni hammaga tilaymiz, do'stlar. Keyingi roliklarda ko'rishguncha qolamiz. Лайк, подписка yoddan chiqarmanglar, do'stlar. Лайк, подписка etib borsangizlar, yaxshi joy olishlaringizdan ham, sotishlaringizdan ham yordam etamiz, do'stlar. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha qolamiz. Xayr.